igcmservice.com sayti haqida gaplashamiz. Hozir ko'rib turgan o'yininglar saytda ko'rinish qismi va bu yerda pul birligini tanlaymiz. Albatta biz O'zbekistonda yashayotgan bo'lsak, O'zbekistonni tanlaymiz va order now ustiga bossak, iCloud xizmatlari, dastur xizmatlari, ya'ni bu GCM servis GCM dasturchilari uchun eng kerakli dasturlar shu yerda jamlangan. Email iCloud xizmatlariga o'tamiz. Mana bu yerda har bitta servis nomlari, ya'ni hozir ko'rayotganinglar FMI, Open Menu, bu mana shunaqa ko'rinishda. Xo'p, bu nimani anglatadi deydigan bo'lsanglar, mishkani mana ustiga bitta bossak, bu yerda servisi raqamli ko'rinadi, Open Menu. Narxi qanchada tayyor bo'lishi. G6 xizmatlari mana qaysi xizmat nima qilib beradi va narxi, vaqti qanchada. iCloud Remove Yevropa, bu yerda modeli, narxi va qancha vaqtda bo'lishi. Bu yerda oylar, ya'ni bir oyda degan ma'noda. Mana ko'rayotganinglar shu tarzda hamma xizmatlar jamlangan. Shunga qarab bemalol foydalansanglar bo'ladi. Agar bizning dasturimizga obuna bo'lsanglar, to'liq videolarni ko'rishinglar va o'zingizlar uchun bemalol qanaqa onlayn buyurtma berish haqidagi tushunchalarni oshirib borasizlar. Hozirgi videomiz kirish qismi bo'lgani uchun sizlarga quyidagilarni ko'rsatib berdim. Agar tushunmasanglar, bu yerda hamma narsa ko'rsatilgan. Video qo'llanmalarda o'rganib ko'rsanglar bo'ladi. Keyingi qismda ichki saytni ichini ko'rsatib o'tamiz.